tolibon harakati amerikaning yangi saylangan prezidenti donald trampni afg'onistondan o'z qo'shinlarini olib chiqib ketishga chaqirgan bizning payg'omimiz shundan iboratki amerikaliklar boshqa davlatlarning mustaqilligi va yaxlitligiga daxl qilmaydigan siyosat ishlab chiqishlari lozim eng muhimi esa afg'onistonda bitta ham askarlarni qoldirishmasin hammasini olib chiqib ketishsin deb aytgan harakat donald trampning kutilmagan g'alabasi munosabati bilan e'lon qilgan bayonotida bu haqda esa buyuk britaniyaning reter axborot agentligi xabar e bermoqda ayni shu agentlik xabaridan yaqinda afg'oniston tolibon harakatining amerika prezidentligiga nomzodlar hilariy klinton va donald tramp saylov oldi targ'ibot amaliyotlarini yaqindan kuzatib borganliklari ham ma'lum bo'lgandi joriy paytda afg'onistonda qolgan neto boshidagi ittifoq kuchlarining soni o'n mingdan ortadi ulardan aksariyatini esa amerika harbiylari tashkil etishadi ularning joriy paytda afg'onistonda qolish muhdatlari kelasi yil yakuniga qadar deb belgilangan afg'oniston tolibon harakati afg'on tuprog'ida bitta bo'lsa ham xorij askari qolarkan hech bir tomon bilan muzokaralar olib bormasligini aytib keladi